Sizlar bilan Eshik Gamer. Bugungi videomizda biz oddiy video qilamiz. Sizlar nega desanglar, men tez 650 ta bo'lmoqchiman. Nega desanglar, ha do'stlar, men YouTube'dan ketganim yo'q. Ko'p kishilar YouTube'dan ketdi deb comment yozgani yo'q. Men YouTube'dan ketganim yo'q. Sizlarga ogohlantirish, men YouTube'daman. YouTube'dan ketmayman ham yo'q. Ha do'stlar, men o'zim kreativda uy qurdim. Bir zo'rg'a amallab bo'lib, sizlar kanalga o'tib, tirs obuna, tirs laykni, tirs obuna bosib tashlanglar. Bomba bo'lib ketsin kommentlar. Nimaga desanglar, siz men 650 ta bo'lmoqchiman. 70 ta bo'ladi. Endi golemlarni o'ynashaman. Do'stlar, post joylashtirganman. Postda zo'r narsa bo'lib qo'ygan. Kim ko'rgan bo'lsa, layk bossin, obuna bo'lsin. Boshqa hech bo'lsa so'ramayman. Do'stlar, короче, sizlarga Extremely ham kanaliniga o'tib obuna ham bo'lib qo'yinglar. O'tisiz 10 ta bo'lmoqchi ekan, 50 ta почти. Unga поддержка qilishimiz kerak. Jacker ham 10 mingtalab, 10 mingtalab bo'lmoqchi ekan. Jacker hamma tanisa kerak buyuk Jackerni, chunki men uni ham taniyman, ham do'stim deb qabul qilganman Jackerni. Mudam aka. Aka. Shu WhatsApp o'yindan chiqib ketdim. Sizlar kanalga o'tib tirs obuna bo'linglar. No, boshqa narsalar ham bor menda. Nima qilasan desang, juda ham kerak. Sizlar kanalga o'tib obuna bo'lib qo'yinglar. Tushuntirib o'taman men. Ana, tadam, tadam. Bu mening yotoqxonam. Ha, qilichlarim ham turadi. Shu WhatsApp. Bu esa mehmonxonam. Mana. Niyam, niyam, niyam tort bor, a. Yegilar kelib ketadi. Hi. Har bitta obunachiga tort sovg'a qilaman. Kelmasa nima qilaman deyman. O'zimni o'zim tort yeyman. Ha, esa buni bunaqasi xonamiz esa. Bu, короче, student bolalarga kvartira oyiga 10 milliondan to'laydi. 20 million juda ham arzonda bolalar, shuning uchun 20 million emas, 10 million qo'ydim. Mana u chiroyligina bu oshxonam bo'ladi. Bizda ham orzu havas bor. Yushkopil. Короче, shunaqa narsalar ham bor dedimmi men seni ahmoqlarga? Короче, bu kon. Qaranglar. Eshitayotganlar bo'lsa kommentga yozib qo'yishsin. Sahur, sahur deyapti. Короче, bu kimga bo'lsa ham tekinga beriladi. Unga kerak emas. Shuning uchun menga kerak emasligi uchun u ijara emas, sotib oladi kimdir. Faqat Extreme'dan tashqari. Nega desanglar, u har yoqda uy qurayotidi. Masalan, Jasiko, masalan, kompot. No, gul berib ko'ramiz. Kommentdagidek bo'lsin, post tashlaganimdek bo'lmayapti, kallanganimdek bo'lmayapti. Qoch gulim kelyapti. Gulim. Akajon to'xtang, akajon. Akajon to'xtang, men Buxorolikman, brat. Men bilmovdim shaharligingizda. Ko'rinaveradimi mehmonni ham? Maki, maki o'ldi. O'ldi. What? Akanglar o'ynashibsan-ku. What? To'xta. Buxor qishloqlar ko'radi, maki. Makilamay uy, maki. Maki. Uy, qoch. Uy, ko'zimni ko'kartib tashladi pazaringga. WhatsApp nima qildi meni? Na do'stlar. Qancha просмотр yig'dik va nihoyat tentak bo'ldi. Все. Uyushdik deb o'ylayman. Oltisi bo'lgan katta rahmat. Chunki bundan oldingi videolarda 500 o'xshab qilgan bir qaranglar, onasi yo'q demak. Bor ekan. Yo'q, WhatsApp kechqurun bo'libdi, uxlash kerak. Tepada xonam birinchi tepa. Do'stlar, yaqinda konter videosini olamiz. Konter uchun menga mana shu videoga 20 ta like qilib beringlar, keyin konter bazasini quraman va chiqadi va chiqadi. Unda pish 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 bo'pti kuchugim. Men urushga ketdim. Qayoqda edi eshigim? Mana kimni aldaysan? Короче, bola shu joyda videomiz ham tugaydi. Nega desanglar, shunchaki o'zim sizlar bilan Gamercraft Gamer bo'ldi. Salomat va Короче, sizlar bilan Gamer bo'ldi. Hammaga ko'rishguncha deb qolaman.